sadolari Uchko'prik aholisi Navro'z ayyomiga chorlov sadosi. Yoshu qari yuzdagi quvonch, shukronalik bilan pishirilayotgan chalpaklar, dasturxonni to'ldirgan ko'k somsa, chuchuvara yu sumalak, aksiya bazma. Qo'shiqlar jarangi, opa singillar chakkasiga taqilgan gulchambarlar, bayramga shoshgan aholi vakillari yo'q, ular xavfsizligini ta'minlash burchiga shaylangan xodimlar. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanida Navro'z sayillari boshlandi. Madaniyat markaziga yig'ilgan bayram ishtirokchilarini dastlab tuman hokimi Navro'z olam bilan samimiy muborakbod etdi. Mana shu ulug' ayyom Sharqona yangi yil bilan barcha azizlarni, muhtaram otaxon, onaxonlarni, munis mehribon opa singillarimizni, jondan aziz suyukli farzandlarimizni, katta kichik yurtdoshlarimizni va butun Uchko'prik ahlini chin yurakdan samimiy muborakbod etaman. Mana shunday qutlug' ulug' kunda siz azizlarga sihat salomatlik, baxt omad, oilalaringizda tinchlik va totuvlik, fayz va baraka bo'lsin. Muhtaram do'stlar, bu yilgi Navro'z bayrami assalom Navro'z yangilanish, mehr-oqibat va qadr-qimmat ayyomi degan shior ostida tumanimizning barcha mahalla va qishloqlarida umumxalq sayillari tarzida o'tkazilayotgani o'zgacha fayz va shukuh bag'ishlamoqda. Yurtdoshlarimiz doshqozonlarda sumalaklar pishirib, dasturxonlarga bahor ne'matlarini tortib sayl va tomoshalar qilmoqdilar. Shu yorug' kunlarga yetkizgani uchun shukronalar aytilmoqda. O'zaro mehr-muhabbat, saxovat va murvat ko'rsatish, tabarruk keksalarimizni yo'qlash, yordamga muhtoj insonlarni holidan xabar olish, hasharlar o'tkazib yurtimizni yanada obod qilish kabi savobli ishlarimiz Navro'zning fayziga yanada fayz qo'shmoqda. Mana shu munavvar lahzalarda siz azizlarga eng ezgu tilaklarni izhor etishdan baxtiyorman. Barchangizni Navro'z ayyomi bilan yana bir bor tabriklab, o'zimni qalbimdagi eng samimiy tilaklarni izhor etaman. Navro'z olam yurtimizga tinchlik, omonlik, baxt, saodat, qut baraka olib kelsin. Har bir oila, har bir xonadonda yaxshi kunlar, to'y tomoshalar ko'p bo'lsin. Barchamizning ezgu orzu niyatlarimiz ushalsin, hamda osmonimiz musaffo, yurtimiz tinch, xalqimiz omon bo'lsin. Barchangizga yana mana shu Navro'z olam muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar. Rahmat. Mehr-oqibat, saxovat, peshalik va bag'rikenglik fazilatlari namoyon bo'ladigan ayyomda shundan so'ng xonandalar tomonidan qo'shiqlar ijro etildi. Assalom Navro'z yangilanish, mehr-oqibat va qadr-qimmat ayyomi shiori bilan davom etgan bayramda turli sohalarda samarali mehnat qilib kelayotgan bir guruh xodimlar tuman hokimligining tashakkurnoma hamda qimmatbaho sovg'alari bilan taqdirlandilar. Qalaxon mahalla fuqarolar yig'ini raisi Davronov Burxonjon. Mahalla fuqarolar yig'ini raisi Xolmatov Ibrohimjon. Prezidentimiz tashabbuslari
bilan tashkil etilgan yangi tizim aholi daromadlarini oshirish kambag'allikni qisqartirish yo'lida hududdan Istiqbol mahalla fuqarolar yig'ini hokim yordamchisi Abdullayev Ro'zalov Muhammad Solihov taqdirlanadi. Yig'ini hokim yordamchisi Baratov Xursanali Bahromovich taqdirlanadi. Yig'ini hokim yordamchisi Usmonov Iqboljon Azamovich. Tuman madaniyat bo'limi xodimlari, Hangoma kulgu teatri, Tanovar ashula va raqs ansambli, 20-sonli bolalar musiqa va san'at maktabi, badiiy jamoalari, yosh va umidli san'atkorlarning kuy-qo'shiqlari, maktabgacha ta'lim muassasalari tarbiyalanuvchilarining chiqishlari esa bayramga yanada ko'tarinkilik baxsh etdi. Koronalik yangi umid, yangi hayot yo'l boshchisi hisoblangan Navro'z olam Uchko'prik tumanidagi barcha qishloq va mahallalarda davom etmoqda. Feruza Jumaboyeva, Sarvar Tursun, Vaqt informatsion dasturi uchun.